Respublika yosh ijodkorlarning har yili an'anaviy tarzda o'tkaziladigan zomin seminari bir necha yillardan buyon iste'dodli yoshlarni kashf qilishga xizmat qilib kelmoqda. Ayni shu maqsadda O'zbekiston yozuvchilar uyushmasida seminarning Toshkent shahar saralash bosqichi o'tkazildi. Adabiyot olamiga endi qadam qo'ygan yosh ijodkorlarni qo'llab-quvvatlash, ularga keyingi ijod yo'llarida asqotadigan bilimlarni berish seminarning asosiy maqsadlaridan biri hisoblanadi. Shu sababdan yildan-yilga seminarda ishtirok etishni xohlovchilar soni tobora ortmoqda. Joriy yilda respublika bo'yicha 1000 dan ortiq arizalar kelib tushgan bo'lsa, Toshkent shahar saralash bosqichida 12 nafar ishtirokchilar badiiy adabiyotning nazm, nasr, dramaturgiya, badiiy publitsistika, badiiy tarjima, bolalar adabiyoti va adabiy tanqid yo'nalishlari bo'yicha ijodiy iste'dod namoyon etdilar. Zomin seminariga mana tanlovlar yana boshlandi. Yoshlarimizni bugun ishlarini ko'ryapmiz. Mana shu seminarlar haqiqiy shoirni, haqiqiy she'rni, haqiqiy so'zni bizga ajratib beradi. Har yili 20-25 ta yoshlarimizni birinchi kitoblari chiqyapti va bu birinchi kitoblar 10 ming tirajdan ortiq chiqib, o'zini atrofida bir adabiy muhit paydo bo'lib, o'zini bahosini olib, parvozga tayyor ekanligini ko'rib biz quvonyapmiz. Yangi adabiyotshunoslar, dramaturglar qo'shilayotgani meni xursand qiladi. Zomin seminari 2022 yil saralash bosqichida ishtirok etmoqdaman. Bu yil birinchi yili bolalar adabiyoti yo'nalishi bo'yicha to'g'risi bolalarni ijodiga, faoliyatiga juda ham qiziqaman. Bolalar dunyosi juda ham bexuborda. Uni she'rlarini o'qisangiz zavqlanasiz, yozsangiz esa ikki kere zavqlanasiz. Bugungi saralash bosqichi do'stona, ajoyib, ijobiy kayfiyatda o'tishi kerak ekan. Biz shunday kayfiyatda boshladik. Saralash bosqichi ko'tarinki ruhda bo'lib o'tdi. Unda ishtirokchilar o'zlarining ijod namunalari bilan o'rtoqlashdi. Bundan tashqari taniqli yozuvchi shoirlar, adabiyotshunos olimlardan tashkil topgan hay'at a'zolari yosh ijodkorlarga mahorat darslari orqali kerakli tavsiyalarini berishdi. Aytish joizki, zomin seminari yosh iste'dod egalarini kashf qilish, ularning badiiy qobiliyatlarini yanada rivojlantirish, ustoz-shogirdlik an'analarini yo'lga qo'yishga xizmat qiladigan ijod maydoni.